Ta'lim maktablarida joriy o'quv yili yakuniga yetib bormoqda. Joylarda bitiruvchi yoshlarni ta'limning keyingi bosqichiga qamrab olish choralari ko'rilmoqda. Kasbiy ta'lim tizimida ham bu yo'nalishda katta tayyorgarlik ishlari amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga muvofiq joriy yildan boshlab mamlakatimizda 5-may kasb va mehnat kuni sifatida nishonlandi. Sana arafasida Toshkent viloyatida ham yoshlar o'rtasida kasblar nufuzini oshirish, yigit-qizlarda mehnatga rag'bat uyg'otish va kasbiy ta'limni ommalashtirish bo'yicha turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Toshkent viloyati kasbiy ta'lim boshqarmasi hamda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi O'rta Chirchiq tuman bo'linmasi hamkorligida 3-sonli texnikumda tashkil etilgan ochiq eshiklar kuniga hududdagi maktablarning bitiruvchi sinf o'quvchilari jalb etildi. Ishtirokchilar jami 754 nafar o'quvchi qariyb 10 turdagi kasb-hunar o'rgatilayotgan texnikum salohiyati bilan tanishdi. Ularga texnikumning qabul kvotasi, mavjud va yangi ochiladigan yo'nalishlar, dual ta'lim tizimi, kasb to'garaklari, shuningdek zamonaviy o'quv laboratoriya bazasi haqida to'liq ma'lumotlar berildi. Bugun Toshkent viloyatida faoliyat yuritayotgan 57 ta texnikumlarda, demak 104 ta kasb bo'yicha mutaxassis tayyorlanayotgan bo'lsa, keyingi yangi o'quv yiliga ehtiyojlarni inobatga olib 145 ta kasbni tayyorlashni o'zimiz oldimizga maqsad qilib oldik. Qamrovini bu yil mana 34% ga yetishishni rejalashtirgan bo'lsak viloyatda, bu bilan demakki 35 mingga yaqin o'quvchini kasbiy ta'limda qamrab olgan bo'lamiz. Kasbiy ta'lim agentligi tomonidan ijtimoiy loyihani yo'lga qo'yganmiz. Bir kasb, bir yaxshilik deb nomlanadi. Tahsil olayotgan o'quvchilarimiz va faoliyat yuritayotgan ishlab chiqarish ustalarimiz, mahallalarda yashayotgan ehtiyojmand, ijtimoiy himoyaga muhtoj oila vakillarimiz bo'lsa ko'maklashilmoqda. Shu kuni ko'plab yigit-qizlar ta'limning keyingi bosqichini mazkur texnikumda davom ettirish istagini bildirdilar. Ular o'zlari qiziqqan kasbning sir-sinoatlarini ushbu ta'lim muassasasida o'rganish bo'yicha qat'iy qaror qabul qilishdi. Men 43-maktab 9-sinf o'quvchisiman. Bizni hozir texnikumga tanishtirishga olib kelishdi. Men o'zim texnikaga qiziqqanim sababli shu yo'nalishda tanishdim. Bizga ko'rsatishdi, dvigatel qismini ta'minlashni, yurish qismini ta'minlashni va elektrik qismini ta'minlashni ko'rsatishdi. Haydovchilik guvohnomasiga yo'llanma berishar ekan. Shu narsaga qaror qildim. Maktabni bitirib, shu yerda o'qishimni davom ettirmoqchiman. Ma'naviyat karvoni loyihasi doirasida o'quvchi yoshlar uchun ma'rifiy, madaniy va sport yo'nalishlarida dasturlar taqdim etildi. Qarorga ko'ra kasbiy ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish bo'yicha bir qator muhim maqsadlar belgilandi. Xususan, xalqaro va qo'shma ta'lim dasturlariga ega texnikumlar soni 250 taga yetkaziladi. Shu bilan birga 9-sinf bitiruvchilarining kasbiy ta'lim bilan qamrovi amaldagi 29% dan 50% gacha oshiriladi. Pedagoglar uchun ham katta imkoniyatlar yaratiladi. Ularning xorijda malaka oshirish va stajirovka dasturlarida ishtirok etish soni 100 nafardan 2500 nafargacha ko'paytiriladi. Tumandagi 1-sonli texnikumda kasb va mehnat kuni munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda ham bitiruvchi sinf o'quvchilari, ularning ota-onalari va ustozlari qatnashdi. Shu kuni bir kasb, bir yaxshilik g'oyasi asosida kollej o'quvchilari ehtiyojmand oilalar holidan xabar olishdi. Mazkur texnikumda ham bu yil qamrov oshmoqda, yangi yo'nalishlar ochilmoqda. Ta'lim muassasasining moddiy-texnik bazasi mustahkamlanib boryapti. Yoshlarga bozorda talab yuqori bo'lgan kasb-hunarga o'rgatilishi barobarida ular zamonaviy axborot texnologiyalarini ham o'rganishmoqda. Kelajakda o'z oldilariga qo'ygan maqsadlari sari dadil qadam tashlamoqda. O'rtacha tuman 1-son texnikumda hozirgi kunda 577 nafar o'quvchilarimiz kunduzgi va dual ta'lim shaklida tahsil olib kelmoqda. 35 nafar o'qituvchi va ishlab chiqarish ta'lim ustalari faoliyat yuritib kelmoqda. 2026-2027 o'quv yili uchun hozirgi kunda 9-sinf negizida 330 ta qabul rejani mo'ljallaganmiz. Shundan 210 tasi kunduzgi ta'lim shaklida, 120 tasi dual ta'lim shaklida maqsad qilganmiz. 11-sinf negizida 60 nafar o'quvchilarimiz dual ta'lim shaklida, 30 nafar o'quvchilarimizni kunduzgi ta'lim shaklida qamrab olish maqsad qilganmiz. O'tgan yil 240 nafar o'quvchilarni qabul qilgan bo'lsak, bu yilgi yilda 420 nafar o'quvchilarni qamrab olish rejalashtirganmiz. Texnikum moddiy texnika bazasi mustahkamlash bo'yicha 2025-yil tashabbusli budjet loyihasida g'olib chiqib, unda biz o'quvchilarga tikuv mashinalari, ustaxona jihozlari, kompyuter jihozlarini, elektron doskalarni xarid qildik. Hozirgi kunda kasbiy ta'lim agentligi tashabbusi bilan Koreya granti asosida texnikumimizga 3 ta sinf xonasida kompyuter jihozlari 2026-yil kelish belgilangan. Bugungi o'tkazilgan tadbirimizda tumandagi mavjud umumta'lim maktablaridan 650 nafari qatnashdi. Hozirgi kunda biz 50 ga yaqin korxonalar bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz. Ochiq maydonda tashkil etilgan ko'rgazmada o'quvchilarning qo'l mehnatlari namoyish qilindi. Mahorat darslari o'tkazildi. Yigitlar payvandchilik, avtomobillarni ta'mirlash, elektroenergetika kabi qator yo'nalishlarda o'z iqtidorlarini namoyon etgan bo'lsa, qizlar tikuvchilik, oshpazlik, dizayn kabi yo'nalishlarda olgan bilim va ko'nikmalarni maktab o'quvchilariga ko'rsatishdi. Men tikuvchilik sohasiga o'zim qiziqqanim uchun topshirganman. Bu yerda ayollar kiyimlari,
turli xil kostyumlarni tikishni, yosh bolalar kiyimlari, turli xil pardalarni tikishni, bundan tashqari dizaynerlikni o'rgatmoqda ustozlarimiz. Ham ishlash, ham o'qish, ham oylik maosh olish imkoniyatlariga egamiz. 3 kun o'qiymiz, 3 kun ishga boramiz. Ahamiyatli jihat shundaki, bugun 50 ga yaqin korxona va tashkilotlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan texnikumda o'quvchilarning aksariyat qismi dual ta'limga qamrab olingan. Bundan tashqari, shu yerning o'zida buyurtmalar qabul qilinib, xalq xo'jaligi tarmoqlari va tomorqachilar uchun zarur jihozlar tayyorlab berilyapti. Daromad topilmoqda. Ko'kmoy mahallasida turaman. Men 2024-yil payvandlash yo'nalishiga qiziqqanim uchun payvandlash yo'nalishiga topshirganman. Bu yerga kelganimdan keyin stullar yasashi, oyoq kiyim qo'yadigan temirlari, keyin gulto'y qo'yadigan narsalar, darvozalar, shunaqa har xil narsalar yasashni o'rgandik. Qo'limizga sertifikat, diplom olgandan keyin o'zimiz tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchimiz. Yangi ish o'rinlarini yaratib, xalqimizga xizmat qilmoqchimiz. Umuman olganda, viloyatdagi barcha texnikumlarda bitiruvchi sinf o'quvchilarini belgilangan me'yorlarda qabul qilish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Ta'lim sifatini oshirish maqsadida sohaga xalqaro tajribalar tatbiq etilyapti. Dual ta'limni yanada ommalashtirish va yangi yo'nalishlar ochish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Shuningdek, viloyatda Yangi O'zbekiston bunyodkorlari tanlovini bosqichma-bosqich o'tkazishga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Umumta'lim maktablari bilan hamkorlik yanada mustahkamlanmoqda. Yangi O'zbekiston bunyodkorlari tanlovi 3 ta bosqichda tashkil etilmoqda. Xususan mahalla bosqichi, viloyat hamda respublika bosqichida tashkil etilmoqda. Albatta, mahalla bosqichida uyushmagan yoshlarimiz, umuman 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz o'rtasida o'sha 10 ta kasb belgilangan bo'lsa, mana shu kasbga qiziquvchi yoshlarimizdan 26 ming nafardan ortig'i demak platformaga o'zlarini qiziqishlarini bildirib so'rov yo'llashdi va albatta ular tanlov ishtirokchisi bo'lishadi. Mana bu birinchi bosqichda ishtirok etib g'olib bo'lgan o'quvchi yoshlarimiz tanlovning ikkinchi bosqichiga yo'naltiriladi va ikkinchi bosqichda texnikum o'quvchilari bilan birgalikda ishtirok etishadi. Texnikumlarda ham keyingi yangi o'quv yiliga qabul jarayonlari mehnat bozori bilan integratsiya qilingan holda belgilab berildi va albatta har bitta texnikum bunda o'zlarini hududlaridagi umumta'lim maktablariga borgan holda demak targ'ibot ishlarini amalga oshirmoqda. Albatta, bunday tadbirlar yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirish, ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda ma'naviy ma'rifiy salohiyatini yuksaltirishda muhim ahamiyat kasb etadi.